siz bilan suhbatimizdan keyin kommentariyalardan chiqadi. Gapirayotgan har bir gapimizning baribir javobi bo'ladi-da. Uzr so'rayapsiz-da. Kimnidir kuldiramiz deb gapimizni oxir kimga borib yomonroq tegishini o'ylamasdan gapirib qo'ygan bo'lishimiz mumkin. O'sha nosamimiylikni yana bitta nomi nafsmi? Manfaatmi? Bir oyog'idan chalsa ham yomon chaladi, yuz bilan tushasiz. O'zimni olganda bu hayot yo'llarida qanday haqiqatni tan olishdan qo'rqqansiz? Zaharni ham me'yorini topsangiz, shifoga xizmat qiladi. Siz bugun nimaga majbursiz? Toshkentda bir 30-40 metr chiqadigan ikkita tunnelimiz bor. Shu tunneldan o'tib olganimizcha ham 2-3 marta signal qilsadi, yo'l ber debdi. Aql shakllanadimi, beriladimi? Allohdan berilmagan bo'lsa, ming aqlli narsalar o'rgatsangiz ham ololmaydi-da. Demak, bilib bilmay so'zlagan gapingiz qaysidir ma'noda o'zingizga tuzoq bo'lgan. Hech kim tuhmat qilmaydi, hech kim pora olmaydi, hech kim tama qilmaydi. Qanchalik go'zal hayot bo'ladi. Hasadchiga jazo kerak emas, chunki u o'zini o'zi jazolaydi. Sizni hurmat qilgan tomonim, siz savol berib, javobini ham o'zingiz berasiz. Hayot savol. Biz insonlar savol. Lekin o'sha savol bo'lsa ham, baribir bitta savolimizni topish uchun yashaymiz-da. Qora bor joyda oqni qadriga borasiz-da. Men o'zim oq kiyinganimni maqtamoqchi emasman sizga nisbatan, lekin haqiqat shu. Siz bugun nimaga muhtojsiz? Sen agar ahmoq bilan talashsang, bilki u ham ahmoq bilan talashyapti degan gap bor-da. Siz o'zingizni qanday xatoingizni kechirmagan bo'lardingiz? Gapiradigan gapi yo'q odam ko'p gapiradi degan gap bor. Odamiylikni qaroqchisi nima? Odamiylikni qaroqchisi. Soyangizni o'g'risi bormi? Ish bitgandan keyin boshqacha ohangda gaplashiladi. Aytishingiz kerak bo'lgan haqiqatni ayta olyapsizmi? Hammasini emas. Nima uchun hammasini emas? Bolachaqam borligi uchun. Hayotning haqiqatligi mani borligim, sizni borligingiz. Siz ana svet o'chdi. Qancha qorong'i bo'lsa, suhbatimiz shuncha kuchli bo'lyapti.